Bu safargi she'rim mehribon qiz farzandlaringiz haqida. Bu she'rni albatta o'zlariga yuborib qo'ying. 4 bo'lakka bo'lib berdim bitta jonim. Bu dunyoda Allohdan so'ng mehribonim. Duolardan boshqa yo'qdir hech imkonim. So'zlari bol guldek go'zal yuzlarimni. Parvardigor, o'zing asra qizlarimni. Ikki qilmay qonun bilgan har so'zimni. Sinovlarga tashlamayli bir o'zimni. 100 o'g'ilga alishmasman qizlarimni. So'zlari bol guldek go'zal yuzlarimni. Parvardigor, o'zing asra qizlarimni. Yomonlarni yiroq qilgin yo'llaridan. Panoh bergin turmushning qor do'llaridan. Omad va baxt yetaklasin qo'llaridan. So'zlari bol guldek go'zal yuzlarimni. Parvardigor, o'zing asra qizlarimni.